Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana alkanlar mavsumini boshlaymiz. Birinchi, alkanlarning umumiy formulasi, umumiy xususiyatlari, qanaqa bog'lar bor, shularni aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, alkanlarning umumiy formulasi albatta CnH2n+2 bo'ladi. Ta'rifiga keladigan bo'lsak, umumiy formulasi CnH2n+2 bo'lib, barcha bog'lari tuyingan uglevodorodlar alkanlar deyiladi. Ekranlaringizda bu ta'rif ko'rinib turibdi. N'ning qiymati bu yerda katta yoki teng 1 ga bo'lishi mumkin. Ya'ni N'ning qiymati 1 dan boshlab aniq sonlarni qabul qiladi 1, 2, 3 va hokazo. Demak, alkan tarkibida 2 xil element bo'ladi. Ya'ni alkanning elementar tarkibi uglerod va vodoroddan iborat ekanligi, ya'ni sifat tarkibi hisoblanadi. Demak, alkanlarda 2 xil bog' mavjud. Alkan tarkibida 2 xil bog' bo'ladi. Bu qaysi bog'lar desa, uglerod uglerod bog'i bo'ladi va uglerod vodorod bog'i bo'lishi mumkin. Uglerod uglerod bog'i elektromanfiylik ayirmasi 0 ga teng bo'lganligi uchun qutubsiz, uglerod vodorod bog'i ham qutubsiz yoki qisman qutubli bo'ladi. Chunki elektromanfiylik farqi 0.4 gacha bo'ladi. Ayni shu uglerod vodorod bog'ida. Demak, alkandagi har ikki bog' ham qutubsiz hisoblanadi va uglerod uglerod bog'ining energiyasi uglerod vodorod bog'ining energiyasidan ko'ra katta bo'ladi. Va umumiy holatda olganda har ikkala bog' ham mustahkam va pishiq bo'ladi. Va shuning hisobiga alkanlar birikish reakslariga kirishmaydi va alkanlar tuyingan uglevodorodlar qatoriga kiradi. Albatta, alkanlar mavzusini yaxshi tushunishimiz uchun biz alkan tarkibidagi uglerod atomini tuzilishini va u qanday gibridlanish holatida bo'ladi, ana shuni aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Oldingi mavzularimizdan ma'lumki, uglerodni elektron tuzilishiga e'tibor qaratamiz. Oldingi mavzularimizdan ma'lumki, uglerod qo'zg'almagan holatga bo'lsa agar 2s2, 2p2 konfiguratsiyaga ega bo'ladi. Buni yacheykalarda agar ifodalaydigan bo'lsak, demak, s'da 2 elektron, P pog'onachadagi yacheykalarda ham 2 elektron bo'ladi. Yaxshi bilamiz, organik moddalarda uglerod atomi doimo 4 valentli bo'ladi. Bu yerda esa 2 valentli bo'lishi mumkin. Bitta bo'sh yacheykasi hisobiga 3 valentlik namoyon qilishi mumkin. Lekin organik moddalarda bu holat bo'lmaydi. Yaxshi bilamiz, organik moddalarda uglerod atomi 4 valentli bo'ladi. Ya'ni energiya beramiz biroz. Yorug'lik energiyasini beradigan bo'lsak, S qavatdagi demak, elektron P qavatga ko'chib o'tadi va quyidagicha tuzilish bo'lishi mumkin. Demak, quyidagicha tuzilish bo'lishi mumkin. Bu ortiqcha energiyali bo'ladi. 2S1 va 2P3 bo'lishi mumkin. Buni biz yacheykalarda ifodalaydigan bo'lsak, e'tibor beramiz. S da bitta elektron bo'ladi. P da bo'lsa 3 elektron bo'ldi. Umumiy elektronlar soniga keladigan bo'lsak, umumiy elektronlar soni 4 tani tashkil etdi. E'tibor beramiz, umumiy elektronlar soni mana 4 tani tashkil etdi. 4 tani tashkil etganligi hisobiga uglerodimiz 4 valentli bo'ladi organik moddalarda, xususan alkanlarda. Demak, alkanlarda uglerodimiz 4 valentli bo'lishi mumkin. Alkanda barcha bog'lar, demak, sigma bog'lar ekanligini bilgan holatda, ya'ni mana shu yerdagi 4 elektron ham sigma bog' hosil qilishini bilgan holatda alkandagi uglerod atomlarining gibridlanishini bitta S va 3 P bilan ifodalaydigan bo'lsak, demak, SP3 gibridlanish deyishimiz mumkin bo'ladi. SP3 gibridlanish. Ekranlaringizda ko'rib turibsizlar SP3 gibridlanishni shaklini va ularni gibrid orbitallarini ko'rib turibsizlar. Misol uchun metan molekulasining gibridlanishini ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, metanda yaxshi bilamiz, 4 ta sigma bog' bo'ladi va bitta uglerod atomi SP3 gibridlangan bo'ladi. Vodorod gibridlanmagan S bo'ladi. Shuning hisobiga vodorod, demak, sharsimon orbitalligicha qoladi va metanda umumiy 4 ta sigma bog' bo'ladi va bu 4 ta sigma bog' 4 ta SP3 S qoplanish natijasida hosil bo'ladi. Mana shu metan molekulasini
tuzilishi bo'ladi.